To'kmadingizmi? Siz mashalloh bolasiz. Sizni ko'zlaringiz mani jonu dilim mani. Quloqchalaringizni qarang, chuchvara quloqchalaringizni. Mana. Mashalloh, kiyimingizga to'kmaganingizmi shu? To'kmadim. Ha? Hayır, iyi parladı. Ci, ci iyi parladı. Keyin nima bo'ladi? Ci Qurib qoladi. parladı. Ci ulpa. Kulpadı. Qurib qoladimi? Keyin nima qiladi? Çiçek, ben yiyemem. Nimaga yurasiz? Bog'chada nima qildingiz? Bahçede oynadım. Yığlamadım. Yig'lamadingizmi? Narsa talashmadingizmi? Aa. Nimani o'ynadingiz? Abi, bence bir dedi. Ci abi attı bitti. Nimani olib kelib beribdi sizga jonim? Aa, abi bahçede attı bitti уже. Nimani olib kelib beribdi? Şahinler attı bitti. Ci bence attı bitti. Ci ma dedi, ma dedi bence. Keyin siz nima qildingiz? Cicim ben uyudum. Açıp bitti. Nima ekan u Sarnoz nima olib kelib beribdi sizlarga? Şöyle. Şahinler bence kulak attı bitti. Voy, qachon? Siz charchamasdan keldingizmi bog'chadan? Çeçemezden çıktım. Bog'cha opalaringizga gapga kirdingizmi? Giydim. Giymem. Giymem. Voy, kirmadingizmi? Nimaga? Giymedim.